Assalamu alaikum aziz dostlar. Mana Assalamu alaikum. Bular hamma savol beradi-ku, sizlar nima o'quv kelsinlar, to'g'rimi? Albatta, o'quv kelsinlar. Radnoy o'quv kelsinlar. Radnoy. Hozir zvezdalarni ham ustidan sakrab o'tib ketishdi. Bizda bilan hech kim rasmga tushmay, faqat shular bilan rasmga tushdi. Qaytaraman, Radnoy. Radnoy o'quv kelsinlar, Radnoy. Familiyalar? Boy Qobilov. Boy Qobilovlar oilasi Abdurahmon va Jahongir. Ukkalasi bilan Ispaniya qilmoqchimiz. Man bunisi bilan Jahon aka bunisi. Yo'q. Sen bunisi bilan, men bunisi bilan. Qo'rqmasmi hozir kattasida? Bu 20 endi bu katta deb kichik. Bu yarashasi. Ana bu, mana men bu odamga yarash. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar, hamma bo'lib tilaymiz. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mo'g'os aka. Ko'rmayapsizmi, qo'ylarim boqaymi men. Men nima qilyapsiz so'rayapman sizdan. Nima yo'q? Nima qilyapman, nima deyishim kerak? Nima yo'q? Nima yo'qsi, nima qilyapsiz, nima qilyapsiz, men nima yo'q? Qani qo'lingiz? Pechenni. Qanaq pechenni? Lazzet pechennilari. Idish qani buni? Qanaqa idish? A ustidagi idishi bor-ku anu. Salafan etib ketgan. А у него червейдам стиккерыны? Машины чихват, ты адамна машины итат ты унна. Машины? А, машка сағалаем бар. Йо. Алайын тез бұны. Учырым. Уай, ламыны. Демасын өчіз керек. Яғандып тез демасын итру алды. Йоғай, немасын өчіз керек. Мәне алды. Ай, ашына учырым. Нема чықты? Код чықты. Oda necha 20-30ga jo'natasiz. Omadingiz kulsa, bozoringizni bersin, loyihasida qatnashib, mashina yutib olasiz. Atak boru. Bora olmasangiz, mana shu pechenniyni o'zida ham 10 ta damas qo'yilgan. Danu. Ha, voy. Qo'yga shundoq qo'ylarimga qarab tura olasizmi? Ne? Shuni astonimga yugurib borib keling. Nima qilasiz? Bir ikkita qarab kelasiz, pechenniylarni olib keling. E, menga ham qo'shib olinglar. Sen bilan mening yurtimda ham bozoringizni bersin. Sen anaqa xursandchilik kunlarda keling. Shohruxxon!